Assalomu alaykum hammalarga. Bugun sizlar bilan o'sha va'da qilingan oyiga 20 ming, 30 ming dollar olib keladigan yo'nalishni o'rgataman. Bu yo'nalishga yasash juda ham oson. Man sizlarga birinchi videolarni tashlab qo'ydim. Ya'ni birinchi video deganda birinchi bo'lib mana shu videoni joylaysizlar. Ana bu start videolar bo'ladi. Keyin o'zinglar yasab joylaysizlar. Man buni tekinga sizlarga tashlab qo'ydim. Buni yasashinglar uchun mana buni birinchi bo'lib bugunoq bu videoni qo'yasizlar YouTube kanal ochib. Va yasashni o'rgataman. Mana shablon tashlab qo'yganman. Shablonni olasizlar. Xo'p, keyin YouTube'ga kirasizlar. Masalan, Marsha deb yozmoqchisizlar, to'g'rimi? Marsha emas, biza boshqa Superman deb yozaylik. Superman dance mana. Masalan, mana shuni qo'ymoqchisizlar, qaranglar. O'ynaydi, to'g'rimi bu yoqda? Green screenlar, mana green screenlar ko'rayotgan bo'lsanglar. Mana shu CapCutda orqasidagi yashilni olib tashlashni bilsanglar kerak. Mana shu green screenlarni olib, CapCutga joylab, mana shu man tashlab bergan mana shu ramkani ichiga kirib, bemalol joylasanglar bo'ladi. Va YouTubedan нормальный daromad topsanglar ham bo'ladi. Mana bu Dance qo'shiq judayam mashhur qo'shiq. Qo'shiq ham sizlarga жалоба tushmaydigan qilib tashlab berdim. Telegram kanalimga o'tsanglar, tekin CapCut Pro ham tashlab qo'yganman. Buni yasashni sizlarga o'rgatdim. Bu judayam oson va soqqasi ko'p. Kanalga obuna bo'lib, videoga like bosish esinglardan chiqmasin. Telegram kanalimga o'tish uchun mana shu turgan ссылка ni Telegramga yozasizlar yoki YouTube kanalimning ссылка siga, ya'ni описание siga kirsanglar, YouTube kanalim, Telegram kanalim bo'ladi. Hammalarga xayr, salomat bo'linglar.